farzandining yetuk inson bo'lib yetishishi har bir ota ona va umuman butun oila uchun katta javobgarlik va mas'uliyatdir bunda yetakchi o'rinlardan birini ko'krak bilan emizish egallaydi qiz bolani yigirma to'rt oy o'g'il bolani esa o'ttiz oy davomida ko'krak suti bilan emizish maqsadga muvofiq bu bolaning to'laqonli sog'lom o'sishi va rivojlanishini ta'minlaydi shuning bilan birgalikda muntazam ravishda emizishning yana bir afzalligi u tug'ruqlar orasidagi 3 yillik oraliqni ta'minlaydi laktatsiya bu fiziologik jarayon bo'lib tuxumdonlarda tuxum hujayralar rivojlanishiga yo'l qo'ymaydi va bu bilan istalmagan homiladorlikning oldini oladi istalmagan homiladorlik boshlanishi bilan sut sifati buzilib asta sekin umuman sut kelishi to'xtab qoladi buning natijasida chaqaloq to'laqonli ozuqa ololmay aziyat chekadi tug'ruqlar orasida uch yillik oraliqning saqlanishi yana shunisi bilan ham ma'qulki bunda bo'lg'usi farzand ona vujudida yanada qulayroq sharoitda rivojlanadi va Və tug'ilganidan keyin uning organizmi turli xil kasalliklar bilan kurashishga tayyor bo'ladi agar ayol har yili tug'adigan bo'lsa uning organizmi to'la tiklanishga ulgura olmaydi natijada tug'ilgan farzand ko'p kasalliklarga moyil aqlan va jismonan zaif bo'lib tug'ilish xavfi mavjud shu asnoda homilador bo'lish ayoldagi ekstragenital jinsi a'zolardan bo'lak kasalliklarning zo'rayishiga homilaning tushishi yoki kam vaznli bola tug'ilishi tug'ruqning har xil asoratlarga olib kelishi va oqibatda sog'ligiga katta putur yetishiga olib keladi yuqoriga aytilganlarni va ayol organizmi tug'ruqdan keyin to'la tiklanishi kelajakda sog'lom farzand ko'rishi uchun keyingi homiladorlikka faqat uch yildan keyingina tayyor bo'lishini hisobga olgan holda kontrasepsiya usullaridan foydalanish maqsadga muvofiqlanadi Kontratsepsiya vositalari bu istalmagan homiladorlikning oldini olishga mo'ljallangan vositalar majmui bo'lib ular mexanik kimyoviy gormonal biologik va fiziologik shuningdek faqat erkaklar yoki ayollar ishlatadigan vositalarga bo'linadi